Ayollarda sidik tutulmazlık, nima qilish kerak? Sidik tutulmazlikning kelib chiqish sabablari nafaqat O'zbekiston aholisi, bolajon xalq bo'lganimiz uchun kamida 2-3 ta tug'ruq bo'ladi. Tug'ruqlar asosan tabiiy tug'ruq yo'llari orqali, ya'ni kesarcha kesishmas, tabiiy tug'ruq yo'llari orqali bo'lgani uchun tug'urish jarayonida statistika bo'yicha 3 kilodan katta tug'gan ayollarimizda tug'ruq jarayonida jarohat bo'lishi hisobiga sidik ushlaydigan mushaklarimizni kuchi qochadi. Bu oddiy qilib tushuntirganda. Buni bartaraf qilishning bir nechta yo'llari bor. Birinchi yo'li darajasiga qarab belgilanadi. Birinchi yengil darajasida kichik chaqoq bo'shlig'i mushaklarini maxsus mashqlari bor tavsiya qilinishi mumkin yoki fizioterapevtik davolash turlari tavsiya qilinadi va oxirgisi bizda hozir TVT operatsiyasi yo'lga qo'yilgan. 2016 yildan beri bu operatsiya 6 yil davomida 200 ta bemordan ko'p bemorlarga muvaffaqiyatli amalga oshirildi. Bu operatsiya qiyin, og'ir jarrohlik amaliyotimiz. Operatsiya davomiyligi yarim soatdan 40 minutgacha davom etadi. Kichik chanoq bo'shlig'iga, ya'ni sidik kanalining o'rta uretra sohasiga maxsus lentalarni o'rnatish bilan bo'ladi va bemorimizni operatsiyani o'tkazgandan keyin keyingi kunda o'zi ambulator davolanishga, ya'ni uy sharoitida davolanishga javob beriladi. Natijasini operatsiyadan ertasi kuni bilinadi. Respublika urologiya markaziga kompleks urodinamik tekshiruv kelgan. Bu kompleks urodinamik tekshiruvlar ko'pgina siyishdagi muammolarni bartaraf qilishga yordam berdi va CD ushlay olmaslikni aniq sabablarini aniqlab, shu orqali davolashimizni juda ham muvaffaqiyatli amalga oshirilmoqda. Kompleks urodinamik tizimi, ya'ni kompleks urodinamik tekshirish faqat O'zbekistonda va O'rta Osiyoda yagona respublika ixtisoslashtirilgan urologiya markazida yo'lga qo'yilgan. Umuman sidik tutolmaslik va siyishdagi muammolar bo'yicha kimgadir yordam berish uchun bu narsa juda ham muhim edi. Uzoq kutilgan vaqtdan keyin shu narsaga erishildi. Va o'ylaymanki, bundan keyin diagnostika holati ham, davolash jarayoni ham juda muvaffaqiyatli amalga oshiriladi.